O'zbekiston kasaba uyushmalari saroyida Navoiy kon metallurgiya kombinati madaniyat muassasalarining Qizilqum javohirlari nomli konsert dasturi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Mana bir necha yildirki Navoiy kon metallurgiya kombinati madaniyat muassasalari ijodkorlari poytaxtimizda o'z konsert dasturlarini namoyish etishi yaxshi an'anaga aylandi. Kuni kecha O'zbekiston kasaba uyushmalari saroyida Qizilqum javohirlari nomli konsert dasturi anshlag darajasidagi san'at bayrami tusini oldi. Konsert dasturining tantanali ochilish marosimida prezidentimiz tashabbusi bilan mamlakatimizda madaniyat va san'atni rivojlantirish, ma'naviyatni yuksaltirish kabi muhim yo'nalishlarda amalga oshirilayotgan tub islohotlar va ularning samaralari alohida ta'kidlab o'tildi. 37 millionga yaqin xalq mana shu mamlakatimizda bo'layotgan o'zgarishlar, taraqqiyot darajasi, hattoki butun dunyo investorlari kelib, ishonch bilan kelib, shu mamlakatga biz investitsiya qo'yamiz, shu mamlakatni rivojlanishiga hissa qo'yamiz. Bu nimadan dalolat beryapti? Demak, bugun bizning mamlakatimiz o'zgardi kechaga nisbatan. Mana shu hashamatli saroyda, qarang, Navoiydan kelib, o'zlarining san'atini borligini, borlig'ini va eng muhimi, hattoki o'ynayotgan sharoitda ham ularni yuzidan, qalbidan ko'rish mumkinki, bugun bizni olib borayotgan yoshlarga bo'lgan munosabatda ertangi kunga ishonch, ertangi kunga hunar olish, ertangi kunning shu vatanni egasi bo'lish, shu millatning egasi bo'lish, shu ma'naviy dunyoqarashda o'zining o'zligini anglash. Nima uchun? Tinchlik, xotirjamlik bo'lgani uchun. Nima uchun? Yaratilgan sharoitlar bizi yoshlarimizga ertaga siz boy bo'ling, baxtli bo'ling, kuchli bo'ling, o'zingizni, vataningizni, millatingizni shunday sevingki, butun dunyo sizga hayratda qolsin. Qayd etish joizki, mazkur jarayonlarda korxona, tashkilot va muassasalarda kasaba uyushma qo'mitalari va ish beruvchilar ijtimoiy sherikligida mehnat ahli va ularning oila a'zolarining bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida faoliyat yo'lga qo'yilgan madaniyat maskanlari, ularda yaratilgan shart-sharoitlar alohida o'rin tutadi. Xususan, bugungi kunda Navoiy kon metallurgiya kombinatining o'zida 6 ta madaniyat muassasalari mavjud bo'lib, ular tasarrufida 113 ta to'garak va 68 ta ansambl faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ularda 4000 nafardan ziyod mehnatkashlar, shu jumladan yoshlar, konchilar farzandlari madaniyat va san'at yo'nalishlarida o'z mahoratlarini oshirib kelmoqdalar. Men Navoiy shahridagi Farhod madaniyat saroyi orkestr rahbariman. Madaniyat saroyimizda 1500 dan ziyod bolalar qatnashadi. Bundan oldin Turkiston saroyida xalqlar do'stligida konsert berganmizda, ana bu yilga kelib O'zbekiston kasaba uyushmalar saroyida konsert beramiz. Mana bizni o'sha Farhod madaniyat saroyimizdan yaxshi-yaxshi yutuq yulduzlar chiqyapti, mana respublikamizda taniqli bo'lgan yulduzlar. Sharoitimiz juda ham yaxshi. Prezidentimizga katta rahmat. Qolaversa, kombinatimiz rahbariyatiga katta rahmat. San'atga bo'lgan e'tiborlari bizani jo'shtirib yuboryapti-da. Mazza qilib ishlayapmiz. Aytish joizki, mustahkam moddiy texnik negizga ega bo'lgan ushbu madaniyat va san'at muassasalarida shug'ullanib kelayotgan iste'dodlar bugun respublika va xalqaro miqyosdagi ko'rik tanlovlarda muvaffaqiyatli ishtirok etib, sovrinli o'rinlarni qo'lga kiritmoqdalar. Kombinat qoshidagi madaniyat muassasalarida faoliyat olib borayotgan 25 ta ijodiy jamoaning xalq va namunali faxriy unvonlariga sazovor bo'lgani, 8 nafar ishtirokchi O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi lavriyati mukofotini qo'lga kiritgani, ko'plab ishchi xodimlar, yakkaxon ijrochilar va ishtirokchilarning Do'stlik ordeni, Nihol davlat mukofoti, madaniyat va san'at fidokori ko'krak belgisi faxriy unvonlariga, shuningdek shuhrat medali, Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lganlar ham korxona ma'muriyati va kasaba uyushma qo'mitasining mehnatkashlar ma'naviyati va madaniyatini yuksaltirishga bo'lgan yuksak e'tiboridan dalolatdir. Kombinat madaniyat muassasalari va ularning badiiy jamoalari san'at ixlosmandlarini betakror ijod namunalari bilan xushnud etishdi. Farhod madaniyat saroyi, Oltin vodiy, Uchquduq, Nurobod, Konchi madaniyat uylarida faoliyat ko'rsatayotgan badiiy jamoalar, klassik va zamonaviy qo'shiq ijrochilarining chiqishlari barchada katta taassurot qoldirdi.